Mana bular ham o'sha neft omboriga kerak bo'ladigan narsalar. Mana shu narsalar. Assalomu alaykum. Mana muxlis do'stlar. Bu ham neft kichikroq omborning qolip bandlari. Qolip bandlarini mana shu yerda ustalar ishlaydi mana shu yerda. Qova nima o'qisi yo'q uni. Mana bu ham maşallah ko'z tegmasin bosh usta Izzatullo aka. Asl mana shu ishlarni hamma qolip bandlarni mana shu kishi ishlaydi Izzatullo aka. Maşallah charchamang Izzatullo aka. Yo'q. Shu faqat shu yerda qolip bandlik qildingizmi yo boshqa yerlarda ham qildingizmi? Maşallah ko'z tegmasin. 20 yildan beri ishlaysizmi shu ishni? Maşallah ko'z tegmasin. Mana shu kishimiz hamisha 45 gradus issiqlikda bo'lsa ham shu ishlarni mana olib boradi. Halol mehnat. Alloh rozi bo'lsin deb hamisha halol mehnat ishlarini olib boradi mana shu kishi. Kuningizga bir nima tushadimi yo unchalik emasmi? 4-500 qoladimi? Maşallah. 4-500 o'zbek so'miga 100 ming so'm yoki 90 ming so'm qoladi mana shu kishilarga. Ko'rib kuzatuvchi muxlis do'stlar. Mana Afg'onistonda hozir davomiy ishlar mana shunday ketyapti. Bizda mana shu ishlar. Assalomu alaykum. Mana bu ham Toyir aka mana shu qolip bandining asosiy usta ishchilari mana shu. Toyir aka, charchamang buni. Qo'lim yetmaydi. Ha? Qo'l yetmaydi charchaganga. Charchaganga qo'l yetmaydi deyapti. Sizga necha qoladi mana shu kunlarda ish kun davomida qancha beradi sizga? Bo'ladi mana shu xalifamiz. Afg'onistonda puliga 500-400 bo'ladi. 500-400 bo'lsa, o'zbek puliga 90 ming, 100 ming bo'ladi do'stlar. Mana shu halol mehnat, mana kichik neft zaxiralari, omborlari mana shu yerga qo'yiladi. Do'stlar. Assalomu alaykum hurmatli muxlis. Mana bu yerda shirkat ichida mana shunday ishlar davom etyapti shu. Payvand ishlari ham mana bu yerda ishlanyapti. Payvand ishlari mana shu yerda ishlanyapti. Mana shu kishilar payvand ishlari bu ombor zaxira neft ombor zaxirasini ishlayapti. Mana bu kishi ham boshliq ham bitti. Charchamang, zo'rmi? Maşallah. Ko'z tegmasin, mehnatlar, halol mehnatlar inshaalloh. Ko'zlarini ko'ring, halol mehnatni. Rohatini ko'ring, bu ham boshliq, mana bu ham boshliq. İşler ham shunday davom etyapti do'stlar mana. Sizlarda qanday mehnat desangiz mana shunday mehnat. Mana ishlar davom etyapti bizlarda. Mana aziz muxlis do'stlar, bizda neft ombor zaxiralari qurilyapti mana. Ko'rayotganingizdek. Aka Hamid charchamang, zo'rmi? Assalomu alaykum, yaxshimisizlar? Qanday havo issiqmi? Ha, havo juda ham issiq, qorong'ulik. 45 ga yetadimi? Ha, 45. Mana 45 darajada 45 gradus issiqda halol mehnat qilyapti. Mana bela charchamang, zo'rmisiz? Maşallah, davom eting inshaalloh. Mana. Assalomu alaykum, charchamang, sog'misiz, zo'rmisiz? Maşallah, davom eting. Qo'llar ko'ring. Mana shunday ishlar aka. Mana bizda shunday halol mehnat. Mana ko'rayotgan do'stlar.
Mana. Sizlarga nahilaq ishlar charchatmayaptimi, zo'rmi? İşler devam beryapsizmi? Maşallah ko'p tegmadimi, qiyin emasmi? İnşallah devam bering. Kuningizga qancha beradi? 350 afg'oni, o'zbek puliga 60 ming so'm beradi. Mana bizlarda Afg'onistonda mana shunday ishlar davom etyapti. Neft ombori, neft zaxirasi bo'ladi bu do'stlar. Albatta kanalimizni ko'rib kuzatuvchi muxlis do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling. Mana bizlarda halol mehnat, halol ishchilar mana yaxshi ishlar davom etyapti. Yer Afg'oniston Balx viloyati Sho'rtepa tumani. Assalomu alaykum hurmatli muxlis do'stlar. Mana bizlarda kunlardan ham chorshanba. Mana shu kun ikkinchi kuni davom etyapti. Neft zaxira omborlari quritiladi mana shu yerda. Xuddi mana shu yerdagilardek. Hamma yerda ishlar davom etyapti mana. Assalomu alaykum hurmatli muxlis do'stlar. Mana bugun kundan ham chorshanba kunlari mana shu ishlar davom etyapti Afg'onistonda. Yer Balx viloyati Afg'oniston Ayraton tumani mana shu yerda shu ishlar davom etyapti aziz muxlis do'stlar. Mana shular ishlar davom etyapti. Bashir aka charchamang, qanday ishlar? Assalomu alaykum, yaxshimisiz, zo'rmisiz? Qancha beradi kuningizga? 350 beradi akajon. Qanday havo issiqmi? Havo issiq akajon. Havo issiq bo'lsa ham mana shunday ishlar davom etyapti do'stlar. Sizlarga mana shunday ishlar do'stlar. Assalomu alaykum Azim ag'a, yo'qdaman? Alaykum ya, alhamdulillah. Maşallah, işlere devam edip yatırdın mı? İnşallah işiniz rivaj amat versin inşallah. Qaltak qaytib shunday neft ombori qilmoqchilar mana buni. Mana o'shanday neft ombori bo'ladi bu yer do'stlar. Neft ombori. Hamid aka charchamang, qanday, zo'rmisiz? Shukr, alhamdulillah. İşler charchatmayaptimi? Yo'q. Hamid qanday Hamid aka, ishlar charchatmayaptimi? Yo'q, charchashlar yo'q. Zo'rmisiz? Bormiz. Peshiniga havo issiq bo'ladimi? Ha. Ho'y, yaxshi, ishingizga davom bering. Assalomu alaykum, zo'rmisiz? Qanday ishlar charchatmayaptimi? Mana bir akamiz shu video olib tashlang dedi bizlarga. Mana shu ishlaringiz qanday davom etyapti? Mana rahmat. Charchamang, ishingizga omad rivoj.